Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hozirgi kunda indamas uch oyoqni hali antiradar olishga успеть qilmagan akalarimiz uchun indamas uch oyoqni yorib buzib yuborayotgan radarni olib keldik. Mana Xcan radarini. Мойка olaylik, ochaylik buni. Mana erkin xohlasanglar, erkin patrulni ham ushlab beradigan qilib beramiz. Xohlasanglar, indamasni o'zi bilan va tepadagi radarlarni ushlaydigan qilib beramiz. Narxi ikki xil narxda bo'ladi. Noto'g'ri tushunib qolmanglar. Так. Video sal uzun bo'ladi, chunki ko'rsatib berishim kerak, buni ochishim kerak sizlar uchun. 20. 20. Xullas, mana Xcan antiradari hozirgi kunda 100% javobi bilan tepadagi radarlarni buzib yuboryapti. Indamas uch oyoqni bemalol 100 metr, 80 metrdan urib beryapti. Bugun video обзор lar qo'yamiz. Kimga qiziq bo'lsa, do'konimizda Sergeli mashina bozor, To'g'ri blok 25-magazin. Любой radar urishiga garantiya, прошивка xizmatlarini tekin qilib beramiz.